الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزler, aziz yurttaşlar, sizlerine tinç, aman korup durgenliğimizden Allah'a şükranalar aytaman. İlahım hanadanlarız tinçlik ve faiz getolsun. Yurtimizden kesellik ve balalarını Allah özü bertaraf kılsın. Muhterem azizler, aziz yurttaşlar, özünüz haberdar olup durupsuz, içtimai tarmaklarda, matbuatta ilan kılını yaptı. Bana bir neçe ay buldu ki, insaniyet başıga ağır bir teşvişlik sınav geldi. Allah bizge sınav yubardı. Bu koronavirus kesellik. Bir güne diyarda başlangan kesellik bütün alemge yayıldı. Tez günde 100'den artık devletge yayıldı. Bu kesellik azizler, bu dine, millete acretme yaptı. Hammaga kirib kelyapti. Chegara bilmayapti. Afsus ki bizi yurtimizge ham kirib keldi. Lekin o'sha kasallik aniqlangan kunidan O'zbekistonda bu kasallikni oldini olish chora-tadbirlari alohida qat'iyat bilan amalga oshirilyapti. Yurtboshimiz qaror chiqardilar. Hukumatimiz alohida e'tibor qaratyapti. Hatto karantin e'lon qilindi. Endi esa har bir mu'min musulmon mana shu yurtdagi fuqarodan talab qilinayotgan narsa ehtiyot chorasini ko'ring, o'zingizni ehtiyot qiling, jamoat joylariga bormang, ko'pchilikni oldida ko'pchilik bilan muloqotdan o'zingizni ehtiyot qiling degan tavsiyalar berilyapti. Hattoki masjidlarimizda namozlar o'qishlikni ham, jamoat bilan namoz o'qishlikni ham to'xtatib turibmiz. To'y, marosim, marakalarni ham to'xtatib turibmiz azizlar. Bu esa hammasi sizi, meni, yoningizda turgan qorako'z nabiralaringizni salomatchiligi uchun. Eng asosiysi tibbiy ulamolar, tibbiyot olimlari, ya'ni doktorlar chiqib tavsiya beryapti. Aytyaptilarki, qo'lingizni yuvib yuring, antiseptik vositalardan foydalaning va eng asosiysi jamoat joyida tibbiy niqobdan foydalaning deyildi. Hattoki agar endi kim tibbiy niqob taqmasa, ya'ni maska taqmasa, u jarimaga tortiladi. Chora ko'riladi. Biz musulmonlar idorasi ham mana shunga qo'shilib fatvoga alohida e'tibor qaratdik. Barcha mu'min bandalarni, barcha mu'min musulmonlarni, barcha yurtdoshlarimizni ehtiyot chorasini ko'ring degan tavsiyani beryapmiz. Ko'chaga chiqqaningizda ko'pchilik oldiga bormang, niqob bilan boring deb o'zimiz tavsiyamiz beryapmiz. Lekin afsus azizlar, men internetda bir da'vatchini ko'rib qoldim. Hayron qoldim va afsuslandim. Afsuslandim. Mana shu odamni gapidan nima deyishni bilmay qoldim. Musulmon sifatida o'zini diniy fidokor sifatida chiqib gapiryaptiki, niqob taqish emish islomga zid ekan. Islom qoidasiga to'g'ri kelmas ekan. Nima desa bo'ladi bu odamni azizlar? Buni nima deb ataymiz? Buni bitta johil deymiz xolos. Bir johil odam, bir aqlsiz odam deb aytishim mumkin. Qaysi asos bilan aytyapti, niqob taqishlik islomga zid, gunoh bo'ladi deb. Axir o'zingiz o'yling. Agar unaqa bo'ladigan bo'lsa, ehtiyot chorasini ko'rish gunoh bo'lsa, nega Ka'batullohni berkitib qo'yildi? Ko'rganmizmi tarixda Ka'bani berkilganini, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning masjidlarini berkilganini? Berkitib qo'ydi. Odamlarga kasallik tegmasin deb hatto Makkaning imomi o'zi birgalashib qo'lida dezinfeksiya qilib yuribdi. Niqob taqmasa, dezinfeksiya qilmasdan Allohga omonat deb yursa, u go'yoki qo'lini bog'lab suvga tashab cho'kmayman degan bilan barobar emasmi? O'zini o'tga urib men yonmayman deyishlik bilan barobar emasmi? Qayerdan oldi? Butun dunyo ulamolari aytadilarki, inson o'zini o'zi halokatga olib borsa gunohkor bo'ladi. Alloh Qur'oni Karimda o'z qo'lingiz bilan o'zingizni halok qilmang deb marhamat qildi. Niqob bugun bizni shu kasallikdan himoya qilishga sabab chiqilyaptimi? Dezinfeksiyalar qilish, antiseptik vositalar yoki odamlardan uzoqda bo'lishimiz shu kasalni oldini olishga xizmat qilyaptimi? Bunga itoat qilish vojib. Bekorlarda bir nechtasini aytibdi. Agar kim shu niqob islomga zid degan bo'lsa, axir biz qayta-qayta aytyapmiz-ku. Payg'ambarimiz alayhi salomdan ham aqlli emasdir mana shuni gapirayotgan odam. Payg'ambarimiz alayhi salom oldin otingizni qoziqqa bog'lab turib, keyin Allohga omonat deng dedilar u. O'zini o'zi bo'lmasa qo'yib yuborib Allohga omonat deyishlikka aytilmayapti-ku.
Nega payg'ambarimiz alayhissalom buni ehtiyotini qildilar? Nega biror joyimiz og'risa dori ichamiz? Dori sabab, lekin shifo Allohdan deb bilamiz. Alloh saqlashligini hamma iymon keltirgan bu yurtda ham boshqa yurtdagi musulmonlar ham. Lekin shu niqobni Alloh sabab qiladi. O'sha ehtiyot chora antiseptikka o'xshagan ehtiyot choralarni Alloh sabab chiqiladi. O'sha niqob taqishlik islomga zid, xudo taqdiringda bo'lsa bo'laveradi deyotgan odam, yerga urug' sochmasdan uyida ertaga bug'doy chiqadi deb aytayotgan aqlsiz odamdan nima farqi bor? Xuddi shunaqa gapda. O'zingiz shu doriga, shudgoringizga urug' sochmaysiz-da, bo'ldi ertaga masjiddan bug'doy chiqadi deish bilan barobar. Ehtiyot chorasini ko'rish kerak. Bu dinni ko'rsatmas. Butun dunyo islom ulamolari, butun olamdagi eng katta yirik ulamolar hozir shu gapni gapirayotganda bitta johil chiqib turib, bu islomga zid desa, bu qaysi qovulga to'g'ri keladi, qaysi qonunga to'g'ri keladi? Shuning uchun muhtaram azizlar, hozir shu paytda biz birlashishimiz kerak. Bugun tortishadigan, bir-birimizni kamchiligimizni aytadigan paytda turmayapmiz. Bugun birlashib, mana shu illatni oldini olishlik uchun yana bir karra itoatga, odobga, bo'ysunishga, axloqqa o'tishimiz kerak. Shundagina biz bu kasallikni yengib o'tamiz. Inshaalloh Alloh bizga yordam beradi. Agarki biz aytilgan ko'rsatmalarga amal qilsak, butun xalqimizni, butun yurtimizni Alloh bu balolardan o'zi omonda saqlasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi robbil alamin. والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيزler عزيز yurtdoshlar محترم dindoshlar ma'lumingizki yurtimizda karantin e'lon qilindi koronavirus kasalligi kirib kelgandan keyin yurtdoshlarimizni, vatandoshlarimizni, fuqarolarimizni dinidan, millatidan, irqidan qat'iy nazar mana shu yerda yashayotgan har birlarimizni hayotimizni muhofaza qilish maqsadida muhtaram yurtboshimiz tomonidan alohida chora-tadbirlar belgilab berildi. Karantin e'lon qilindi azizlar. Karantin degani ma'lum bir cheklovlar. Mana bolalarimizni maktablarga, oliygohlarga borishligiga ta'til berildi. Katta-katta ommaviy tadbirlar o'tkazishlikni to'xtatib turishlik vaqtincha tavsiyalar qilindi. Va shuning bilan birga azizlar, O'zbekiston musulmonlari idorasi ulamolar kengashining chiqargan fatvosi bilan to bu kasallik bartaraf bo'lgunga qadar jamoat bilan o'qiladigan namozlarimizni xonadonlarimizda o'qib turishlik. Shuningdek, juma namozlarini o'rniga ham uyimizda peshin namozini o'qishlikka fatvo berildi. E'tiboringizga bugun bu murojaatni qilishligimdan ko'zlangan maqsad juma namozlarini vaqtincha to'xtatib uyda peshin o'qib turishlik fatvosini bitta O'zbekiston bergani yo'q, balki buni deyarli juda ham ko'p musulmon davlatlari berdi. Hatto Saudiya Arabistonida ham. Juda ham ko'p davlatlarning ulamolari, xususan islom ulamolari, eng katta ulamolar, oliy kengashlar mana shu qarorni qabul qildi. Biz bunga albatta itoat qilishligimiz kerak. Endi hozir bizlarga to'xtamasdan odamlar savol beryapti. Xo'p, juma namozlarini masjidda o'qimas ekanmiz, uni o'rniga peshinda qanday o'qiymiz yoki uyimizdami yoki bir joyda to'planib o'zimiz juma o'qisak bo'ladimi degan savollarni beryapti. Azizlar, mu'min musulmon banda fatvoga itoat qilish kerak. Ba'zi birlar bir joyda to'planib juma o'qib olaveramiz deyotgan bo'lsa, juda ham xato gapni gapiryapti. Chunki birinchidan fatvoni buzyapti. Ikkinchidan odamlarni hayotini tahlikaga qo'yapti. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sahobalari safardan kelayotdilar. Ichlarida bir sahobani boshi yorilib yara bo'ldi, kasallik bo'ldi. O'sha sahoba ertalab turganida unga g'usl qilishlik vojib bo'lib qoldi. Sheriklaridan so'radiki, "Men hozir g'usl qilsam, cho'milsam, yaram avj olib ketadi, jarohatim avj olib ketadi va menga bir kasallik yetadi. Lekin g'usl qilmasam nopok holatdaman. Nima qilishim kerak?" dedi. Shunda ba'zilar aytdilarki, "Qilmay qo'ysang ham, g'usl qilmasang ham bo'laveradi," dedi.
ba'zilari g'usul qilishing kerak dedi va oxiri qat'iylik bilan uni g'usul qildirishdi, ya'ni sovuqda cho'miltirishdi. U odam cho'milgandan keyin jarohati avj oldi va yiring bo'ldi. Va natijada to yurtiga kelguncha u odam halok bo'ldi. Bu xabarni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga yetkizganida rasulimiz alayhisolatu vasallam haligi xabarni yetkazganlarga qarab nima deganini sizga bugun eslatmoqchiman. Rasulimiz alayhisolam ularga qarab, sizlar uni o'ldiribsizlar, sizlar uni o'ldiribsizlar, sizlar uni o'ldiribsizlar. Bilmasangiz biladigandan so'ramaysizlarmi dedilar. Aslida u tayammum qilib qo'ysa bo'lardi. Tayammum bilan g'uslni o'rnini bosardi. Bugun ham kimdir o'zicha fatvo berib, mana bunday qilsak bo'larkan, kelinglar bu yerga to'planaveramiz deyotgan bo'lsa, xuddi o'sha xatoni takrorlayotgan bo'ladi. Bilmaymizki, kimda bu virus bor, kimda bu kasallik bor. To'g'ri, mana kuni kecha ham muhtaram yurtboshimiz alohida ta'kidlab o'tdilar, biz chegaralarni bekitdik, tashqaridan kirishlikda qat'iyan yo'lini to'sdik, lekin ichimizda bo'lishi mumkin, buni oldini olish kerak deyaptilar. Hatto kim kasalligini yashirsa u jinoyat deyaptilar. Qayerdan bilamiz? Ba'zan u odam o'zida bu kasallikni his qilmasdan, sezmasdan kasallikni yoyib yurgan bo'lishi ham mumkin ekan. Immuniteti yaxshiroq inson darhol kasal bo'lib qolmas ekan, bilmasdan yuraverar ekan. Natijada u nechta odamga bu kasallikni yuqtirishi mumkin. Biz juma namozini to'xtatganimiz, vaqtincha to'xtatganimiz azizlar, kimnidir ibodatdan qaytarish emas edi, balki insonlarning hayotini muhofaza qilish. Odamlar kelib ba'zi birlar so'rayapti, tahorat olaylik, hech bo'lmasa tahoratxonani ochinglar. Axir tahoratxona eng e'tibor qilinadigan joy-ku. Haqiqiy dezinfeksiya qilinishligi va o'sha joyda ehtiyot bo'lishimiz kerak, chunki mikrob va virus aynan mana shu tahoratxonada bo'ladi. Chunki o'sha og'iz bo'shliqlarida ko'proq virusni saqlanishlik to'g'risida tibbiy xodimlar aytayapti. Bitta odam tahorat olib chiqib ketgandan keyin darhol uni orqasidan dezinfeksiya qilishning imkoniyati yo'q. Karantin o'z nomi bilan karantin azizlar. Hamma narsa bekildi. Masjidlarimiz, tahoratxonalarimiz, biz xalqimizni to'g'ri tushungan holda mu'min musulmon banda zakovatlik, aqllik, Allohni va Rasulini aytganini qiladigan degan fikr bilan to'g'ri tushuntirib aytayapmizki, tahoratlaringizni ham uyda qiling. Ibodatingizni ham uyda o'qing. Juma namozini o'rniga azizlar, peshin namozini o'qiymiz. Bizning masjidimiz imomlari mana shuni bilgan holda bugun juma kunida hammamiz o'zimiz kechadan boshladik. 2 milliondan ortiq salovat o'qiyapmiz. Salatan tunajina va salatan nariyon butun diniy xodimlar o'qiyaptilar. 2 milliondan ortiq bo'ldi. 70 ta xatmi Qur'on bo'ldi. Sahihul Buxoriy kitobi xatm qilinyapti mana. Hozir hamma joyda mana shu ibodat bilan duo bilanmiz. Uyda o'tirganlar, otaxonlar, tashqarida ishi yo'q bo'lib uyda o'tirishi lozim bo'lganlar, iltimos qilamiz, siz ham duoda bo'ling. Odamlarda hammamizni bitta ittifoqchilikka, yelkadoshlikka chaqirib, noto'g'ri gaplar, noto'g'ri fatvolar bermang. Juma namozi azizlar o'rniga peshin o'qilishi mumkin bo'lgan namozlardan, agar jumani o'qiy olmayotgan bo'lsangiz, uyingizda peshin o'qing. Kechalarda turib tahajjud o'qing. Hech kim qarshilik qilmayapti, aksincha iltimos qilyapmiz, kechqurun tahajjud o'qing. Allohga yolib, yolvorib duo qiling. Lekin shariat buyurmagan ishni qilmang. Chunki juma o'qishlik uchun bizning Hanafi mazhabida o'zining shartlari bor. Uning eng asosiy sharti azizlar, unga ruxsat bo'lishligi, o'sha yurtning muftisi yoki qozisi juma o'qishlikka fatvo berishligi, o'qib berishligi lozim. Hozir izno'om deydi buni. Izno'om to'xtatildi. Ya'ni odamlarning masjidga kirishligi to'xtatildi. Agarki o'sha masjidning ichiga kirib hozir o'qisa ham jumasi juma bo'lmaydi. Chunki izn to'xtatildi. Ibn Abdiddin rahmatullohi alayhi o'zlarining Raddul Muxtor kitobida shunday bayon qiladilar. الإذن العام وهو أن تفتح أبواب الجامع ويؤذن للناس حتى لو اجتمعت جماعة في الجامع
وأغلقوا الأبواب وجمعوا لم يجوز. يعني أتقلت كي bu umumi ruxsat berilishi lozim bo'ladi. Bir juma namozini o'qishlik uchun umumiy ruxsat lozim. Umumiy ruxsat bo'lmasa juma o'qib bo'lmaydi. Mana shuni ta'kidlab aytibdilar-ki, umumiy ruxsat jami masjidi ochilib, odamlar kirishga ruxsat bo'lishi degani deyapti. Ya'ni eshiklar ochilib, hammaga kirishga ruxsat berish. Agarki odamlar masjidning ichiga kirib to'planib olib, eshigini berkitib namoz o'qisalar ham Cuma'sı, cuma bo'lmaydi, joiz emas deyaptilar. Demek izin bo'lmasa bu ibodat ibodat emas. Qolaversa shariat ruxsat beryapti bunga, buni qabul qilishimiz kerak. Axir o'zingiz bilasiz, tahorat qilishning imkoniyati yo'q bo'lsa yoki uzri bo'lsa o'rniga tayammum qilinadi. Xuddi shuningdek, juma o'qishlikning imkoniyati yo'qmi? Ya'ni shar'iy nuqtai nazardan hozircha bunga fatvo berilmadimi? Demek peshinda o'qiymiz. Alohida bir joyda to'planib o'qigan jumamiz juma bo'lmaydi. Bu bizning mazhabimizga, mu'tabar mazhabimizga zid azizlar. Shuning uchun men iltimos qilardimki, masjidlarning oldiga kelib olmaslik yoki biror bir joylarda to'planmaslik, balki hamma peshinini uyga borib o'qisin. Bugun peshinda uyda o'qib shunday duo qilingki, Alloh taolo bu kasallikni bizdan bartaraf qilsin. Kim juma namozini o'qishlikka ishtiyoq bo'lib qalbida bugun juma o'qiy olmayapman deb afsuslanayotgan bo'lsa, o'sha odam hech bo'lmasa uyiga borib 100 ta salovat o'qisin. Duo qilsin Allohga. Ana o'shunda inshaalloh Alloh bizning masjidlarimizni yana ochilishiga, yana ibodatlarimizni bardavom bo'lishiga inshaalloh o'z rahmatini tushirib imkoniyatini yaratadi. Lekin azizlar, hozirgi holatda biz to'g'ri vahima qilmaymiz. Yana qaytarib aytaman, vahima yo'q. Lekin ehtiyot chorasini ko'rish kerak. Bekorga karantin qilingani yo'q. Men iltimos qilardimki, hamma buni musulmon bo'laroq to'g'ri qabul qilishlarini va uylarimizda namozlarimizni, ibodatlarimizni davom ettiraylik. Ko'proq duo qilaylik. Inshaalloh kasallar bartaraf bo'ladi. Azizlar, yana shuni ma'lum qilamizki, bugun bizni boshimizda bir tashvishlar turibdi. Ya'ni mana shu kasallik tashvish. Ayni mana shunday tashvish tushib turganda, mu'min musulmonlarda boshida bir g'am turgan mahalda hammamiz birlashib bir-birimizga haqqimizda duoda bo'lishimiz kerak. Xususan shu kunlarda xalqini, yurtini o'ylab, hamma choralarni chiqarib, xalqim, yurtim, mana shu fuqarolarim kasallikdan omon, eson omon chiqib va shuning bilan birga xonadonlarida tinchlikda, afiyatda, iqtisodi bardavom bo'lsin deb harakat qilayotgan muhtaram yurtboshimizga va albatta fidoi insonlar atrofida turgan barcha azizlarimiz va eng asosiysi jonini halakka qo'yib bemorlar oldida turgan barcha tibbiyot xodimlariga bugun juma kunida haqlariga duodamiz. Siz aziz fidoi insonlar bor ekan. Muhtaram yurtboshimiz bilan yelkadosh bo'lib turgan bugun har bir fuqaroyimiz bor ekan. Xalqini, vatanini sevuvchi har bir mu'min musulmon bor ekanki, inshaalloh yurtimiz obod bo'lajak. Biz esa sizlar faqat duodamiz. Sizlardan ham duo qilishlaringizni so'rab qolamiz. Alloh xonadoningizga fayz bersin, barakot bersin. Kasallikni Alloh tezda bartaraf qilsin. Va yana xonadonlarimizda tinchlik, afiyat, masjidlarimizda ibodat, juma namozlarini Alloh bardavom bo'lishini muvaffaq aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va